Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan yana bir internetda pul ishlash mumkin bo'lgan o'yin programma haqida gaplashamiz. Bu o'yinni silkasini kommentariyada va opsionida qoldiraman do'stlar. Kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Bu o'yin haqida ko'pchilik bilgan bo'lsa kerak, o'ynab ham ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin bu o'yinni sizlarga asosan ko'pchilik blogerlar ochmagan sirlarini aytib o'taman, qaranglar. Xo'p, o'yinga kiramiz. O'yinga kirganimizda sizlardan hech qanaqa bir vahimali registratsiya so'ramaydi. Mana bitta da kirib ketdi. Men bu yerda qilgan ishim birinchi kirganimda nima qilaman, qaranglar. Mana burchakda ko'rayotgan bo'lsangiz, Lucky Draw degan joyi bor. Shu joyga kiramiz, qaranglar. Mana shuni sizlar 7 marta aylantirishingiz kerak birinchi bo'lib. Sababini hozir aytib o'taman. Keyin mana bu pastidagi account deb turibdi, sizlarda boshqacha turadi. Shu joyga kirib sizlar mana menga accountim, linkim, ID raqamim turibdi. Xo'p, sizlarda bunaqa chiqmaydi. Google yoki boshqa bo'lim bo'yicha registratsiyadan o'tishingizni so'raydi. Sizlar Google account orqali bitta deb o'tishingiz mumkin. Hech qanaqa muammo joyi yo'q. Undan keyingisi sharti. Xo'p, qaranglar, kirganingizda sizlarda burchakdagi withdraw degan bo'limi bo'lmaydi, ya'ni pul yechish bo'limi. Bu yerda sizlar bemalol Payeer orqali yechishingiz mumkin. Qaranglar, oldin bu o'yin birinchi chiqqanida Kiwi kashelokdan yechsa bo'lardi. Hozir obnovleniya bo'lgandan keyin bu yerda hozir Kiwi kashelok yo'q, do'stlar. Faqat Payeer orqali yechishingiz mumkin. Birinchi o'zgarishi shu. Okey. Sizlar qiladigan ishingizlar mana bu, ko'ryapsizlar, hozir chumonlar olyapti mana. Yashil sekin to'lib boryapti. Bizga sovg'a beradi to'lgandan keyin. O'sha sovg'ani bir marta ochishingiz kerak. Qaranglar, birinchi Lucky Draw'ni 7 marta aylantirasizlar, account registratsiya qilasizlar Google orqali va undan keyin yashil sovg'ani bir marta ochganingizdan keyin sizlarda mana withdraw bo'limi, ya'ni pul yechadigan bo'lim ochiladi, do'stlar. Xo'p, endi bu o'yinni tartibini o'rgataman, qaranglar. Bu o'yin mana chumonlar ketyapti. Sizlar o'ynamasanglar ham o'zi chumol boraveradi. Agar ekranni bosadigan bo'lsanglar mana ko'proq qilib jo'natishingiz mumkin. Xo'p, qaranglar, pastda mana u joyida birinchi bo'limida xo'p urvinni ko'tarsanglar bo'ladi. Mana. Xo'p, kattaroq qo'ng'izlar yoki chumonlarda urvinni ko'tarsanglar bo'ladi. Masalan, menda hozir chumol 3-chi urvinda mana oxiridan ko'ryapsizlar, 5-chi urvinga ko'targanman. Menda undan hozir 2 ta bor mana, ko'ryapsizlar, 5-chi urvin. Buni jo'natadigan bo'lsam, hozir salkam hammasini olib ketadi. Ya'ni tezroq tugatadi demoqchiman. Mana ko'rgan bo'lsanglar, yarmidan ko'pini yeb ketdi bittasini o'zi. Hozir ikkinchisini jo'natadigan bo'lsam, hammasi tugaydi va bizda sovg'a ochiladi, ya'ni sovg'ani ochishimiz mumkin. Xo'p. Mana tugadi. Endi sovg'ani ochish uchun biz albatta bitta reklama ko'rib olamiz. Bilasizlar, o'yinda har doim reklama bo'ladi, chunki reklama bo'lmasa o'yinni chiqarganlar foyda ko'ra olmaydi-da. Ular asosan reklamadan foyda ko'radi. Hozir reklama tugagandan keyin bizga sovg'a berilgandan keyin o'shani qabul qilib olamiz. Xo'sh, ozgina kutamiz endi reklama tugashini. Reklama ham tugay deb qoldi. Reklama tugagandan keyin burchakda o'tkazib yuborish tugmasi, ya'ni X ochiladi. X ni bosganimizdan keyin reklamani o'tkazib yuboramiz. Mana ko'ryapsizlar, bizga 80 ta 10 ta kristal va bitta katta qo'ng'iz berdi, ya'ni xo'p, yana bir marta fondimizdan foydalanishimiz mumkin. Mana shunaqa sovg'ani bir marta ochib, Lucky Draw 7 marta aylantirib, account registratsiya qilganingizdan keyin sizlarda withdraw ochiladi. Xo'p, sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lgan ko'pchilik blogerlar ochmagan sirlardan biri, do'stlar, qaranglar, bu yerda yana ham ko'proq pul ishlash uchun sizlar mana bu joyda friends degan joyi bor, ya'ni do'stlar degan. Xo'p, shu bo'limga kiramiz, qaranglar. Kirganingizda mana 3 xil bo'limi bor. Ya'ni o'rtadagisiga kiramiz. Mana shu joyida sizlarni o'zingizlarning shaxsiy linkinglar bo'ladi. Mana meniki, copyright tugmasi ham bor. Shu tugmani mana masalan mana bu joyni bosib, mana qarang, share link degan joyini copyright qilib, do'stingizlar kirganda shu link orqali kirsa, sizlarga qanchadir foiz to'lab beradi har doim. Mana ko'rsatib qo'ygan 500ga 10% xullas. Sizlarga, ya'ni mana bu sariq coin deymiz menda, shu coindan ko'proq yechishingiz kerak. Sababi faqat shu sariq coinni yechishingiz mumkin. Masalan, Payeerga kiradigan bo'lsam, qaranglar, 11 ming coinimiz bizda 1 dollarga, 51 ming esa 5 dollarga, 151 ming coinimiz esa 15 dollarga teng ekan. Mana bu joyiga sizlar Payeer hisob raqamingizni kiritasizlar. Masalan, shu ko'rinishda, masalan, Payeer hisob raqami hamma o'zinikini kirgizadi va albatta
Rhythm Note tugmasini bossanglar, Fire tashlovchilarga qanchadir muddatda borib tushadi. Xo'p, bizga faqat shu sariq qo'yinlar kerak bo'ladi agar pulga almashtirishimiz uchun. Mana qizil kristallar nimaga kerak bo'ladi deb savol berishingiz mumkin. Bu qizil kristallar sizlar kattaroq hasharotlarni sotib olishingiz uchun kerak xolos. Boshqa hech narsaga kerak emas sizlarga. Xo'p, 3-bo'limiga o'tadigan bo'lsak, ya'ni store bo'limiga qaranglar. Bu yerda har kuni sizlarga bir kunga bir marta, mana 6 marta reklama ko'rib coin olishingizga imkoniyat berishadi. Qaranglar mana. 6 marta ko'rsam, masalan, menga 8 tadan bersa 48 ta coin beradi yoki almas, kristal. Shu tariqa. Xo'p, endi ham eslatib o'taman do'stlar. Mana bu joyida ko'ryapsizlar, 7 ta turibdi. Hozir shuni bosadigan bo'lsam, xo'p, reklama ko'rib olamiz. Reklamadan keyin bizda 300 sekund, ya'ni chumonlar tezroq yurishni boshlaydi. Hozir ko'rayotgan bo'lsanglar, bundan oldin ko'rgan bo'lsanglar, chumonlar juda ham sekin chiqayotgandi. Hozir bundan keyin reklama ko'rib bo'lganimizdan keyin chumonlar bizga tezroq chiqishni boshlaydi, ya'ni. Xo'p. Mana reklama tugagandan keyin o'tkazib yuboraman hozir. Reklamamiz tugadi, qaranglar. Endi chumonlar tezroq chiqishni boshlayapti, ko'rgan bo'lsanglar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, chumonlar endi boyagidan ancha tezroq chiqyapti. Mana joyida, mana boya bosgan joyimizda sekund ketyapti, qaranglar. 300 sekunddan keyin yana chumonlar sekinlashib qoladi. Shu joyiga bitta reklama ko'rib qo'ysanglar, chumonlar tezroq borishni boshlaydi. Telefon qo'yib qo'ysanglar, o'zi ham pul ishlab turaveradi. Bizda faqat mana bu joyini, ya'ni sariq qo'yin yig'ishimiz kerak, eslab qolamiz. Sariq qo'yinni yetishni minimal summasi, do'stlar, 11 ming qo'yin yig'saylar 1 dollar bo'ladi. Eslab qolamiz. 51 mingga 5 dollar, 151 mingga esa bizda yana ham ko'proq to'laydi. Xo'p. Faqat sizlar maqsad qilishingiz kerak mana bu joyda sariq qo'yin yig'ishda. Xo'p, bu yerdagi dollar ko'rinishida turgani esa bu faqat bizda uruving ko'tarishga kerak bo'ladi. Masalan, men hozir 3:33 bo'lib turibdi, ko'rib turgan bo'lsanglar menda. Xo'p, mana bu kattaroq hasharotimni uruvingni oldiga ko'tarishim mumkin. Mana 6-chi uruving bo'ldi. Ko'rdinglar. 6-chi uruvning hasharotimiz qo'yib yuboramiz. Hozir masalan borib yarimidan ko'pini olib ketadi, mana ko'rdinglar. Xo'p, endi ekranni bosib sizlar chumonlarga yana ham tezroq olishiga yordam berishingiz mumkin. Maslahatim, mana Friendsdagi linklar orqali do'stingizni kirgizishingizga maslahat berardim. Chunki ular ishlagan coinlarni yechganida sizlarga qanchadir foizini beradi. Ya'ni coinlarni tezroq yig'ishingizga yana ham bitta imkoniyat beradi. Ko'pchilik blogerlar, xo'p, ssilka tashab qo'yadi, masalan, kommentariy yoki opisaniyaga ssilka tashab ketadi shu o'yindagini. Asosan shu joydan olinadi u ssilka, mana linkdan mana. Men ham hozir shu joydan copyright qilib, ssilkani opisaniya bilan kommentariyga qoldirib ketaman do'stlar. Kirib bemalol foydalanishingiz mumkin. Sizlarga umuman buni ziyoni tegmaydi. Faqat menga ozgina foydasi bo'ladi. Agar o'zingizlar linklarni olgandan keyin, naqib do'stlaringizga tarqatishingiz mumkin. Foydalanamiz do'stlar, ishonchli o'yin. Oldindan ko'pchilik o'ynab kelayotgan bo'lsa ham ko'p pul to'lamaydi, lekin bo'sh vaqtingiz bo'lsa ozgina-ozgina o'ynab, bemalol yig'ib qo'yishingiz mumkin. Barchaga omad.